Assalomu alaykum, xormang. Aziz do'stlar, kuningiz xayrli bo'lsin. Bugun ham biz talabalarning oldiga keldik. Mana o'tib ketishyapti. Sog' bo'linglar. Biz bugun Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent Davlat Axborot Texnologiya Universitetiga keldik. Va hozir bu yerda ham talabalar bilan va bu yerda ishlaydigan o'qituvchi va ishchilar bilan chiroyli muloqot, qizg'in muloqot olib boramiz. Qani ketdik? Ketdik. Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Yaxshimisizlar? Xormanglar. Rahmat. O'qishdan chiqyapsizlar? Yo, imtihon topshirishdan chiqdik. Nechinchi kurs? Yo, kurs emas, maniki biz. Siz kim? Yosh kitobxonlar bo'yicha imtihon bo'yotgan ekan, o'shini topshirib chiqdik. Oxirgi o'qigan kitobingiz? O'zkir Hoshimov Dunyoning ishlari kitobi bo'ldi. Ashadiy kitobxonlar bu kitobni bir marta bo'lsa-da hayotida o'qib chiqqan. O'qiganmisiz? To'g'ri o'qiganman. Kayfiyatingizni nima ko'taradi? Kayfiyatimiz sizga aytgan qo'shiqlar ko'taradi. Qanaqa qo'shiq aytib beraylik? Nima bilan hozir ism olamiz? Mana ko'chasigina sovuq ekan. Yulduzmonova ham yoqadi. Qaysi shulasi? Oyim yaxshi ko'rgan qo'shiqlar Qirolichaman degan qo'shiqlar. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasi og'ushiday kanay. Men siz bilan Qirolichaman. Olamda yolg'izim, unutma bir so'zim. Seninle dünyada kraliçaman. La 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 kraliçaman. Xormay. Yaşımısınız? He. Münce çırali ustizdeki kimiz? He, harbi beytan çıkıdı. Yaş gvardiyacı mısın? Hmm. İsminiz ne mi? Slombe. Siz katta bu, siz kim bolasınız? Harbi, general. General bolasınız ha? Qaysi darsli o'tiladi endi yosh gvardiyachilar maktabida? Yo'q, shu oddiy maktab, keyin abitdagi harbiy darslar bo'ladi. Hozir nimalarni o'rgangan? Harbiy darsda kalashnikni yig'ib sotishni o'rgandim. Yig'ib sotishni? Yo'q, sochib. Harbiy inson qanaqa xususiyatlarga ega bo'lish kerak? Sog'lom bo'lish kerak birinchi, keyin kuchli bo'lish kerak. Xudo xolasi kelajakda harbiy bo'ladigan insonsiz-da, odamlarga nima yetishmas ekan? Hammalasi yetishadi, ular faqat foydalanishni bilish kerak. Oldimda juda ham aqlli, juda ham kuchli va kelajakda general bo'ladigan bizani yosh gvardiyachimiz, ismingiz nima edi? Islombek. Islombek bo'ldilar. Musiqa ham kayfiyatingiz ko'taradimi? Ha, musiqa ham eshitamiz. Qanaqalar eshitib turasiz? Joni yoqadi menga. Без тебя не так, лечу к тебе я словно комета, и даже под дулом пистолета Я найду тебя, я все без тебя. Ди ко мне так. Хормай! Siz bilan bir tanishsak, ismingiz kim? Mening ismim G'ulomjon Nazarov. Mana shu universitetda matbuot kotibi ishlayman. Hozir qanaqadir tadbir bo'lyapti. Kitobxon tanlovi. Nechta qatnashchilar? Statistika. Juda ko'p ekan. Ha, maktab o'quvchilari asosan kitobxon tanlovi qatnashyapti. Bundan tashqari bizda birinchi kurs talabalari uchun an'anaviy darslar nima yo'lga qo'yilgan. Qachon oxirgi marta masalan siz raqsga tushdingiz? Maza qilib. Kecha. Kecha nima bo'ldi kecha? Kecha tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kuningiz edimi? Tabriklayman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday G'ulomjon aka. Happy birthday to you. Rahmat kattakon. Qanaqa qo'shiqlarni tinglaysiz? Asosan ingliz tilida. Ingliz tilidan qanaqa qo'shiqchilarni, qo'shiqlarni tinglaysiz? Shedin. Itchirin. Aytib beramizmi? Yo'q, yo'q, men. Yo'q, bo'ldi, men aytib beraman. I found the girl. For me, darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Not knowing what it was. Sizning birinchi muhabbat necha yoshda bo'lgan? Birinchi muhabbat 25, 24. A maktab davrida bo'lmagan? Yo'q, maktab davrida qanaqadir botanik. Botanik. Hormang.
Xor meylar. Salomat bo'ling. Bu bolachalarni qatga olib kelyapsiz? Bu xabaringiz bor. Yosh kitobxon ko'rik tanlovini hozirgi yilda onlayn tartibda amalga oshirish rejalashtirilgan. Shu sababli bizlarni hozir Yunusobod tumanidan 200 nafardan ortiq yoshlar onlayn yosh kitobxon ko'rik tanlovini onlayn tarzda test topshirish jarayonlari amalga oshirilmoqda. Ha, qoyil. Hozir men o'zim ham test qilsam maylimi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Xo'p, eng yaxshi ko'rgan kitobingizni so'rayman. Hech qanaqa test yo'q. Hech hayajonlanmanglar. Xudoy ber To'xtaboyevni. Sariq devni deb atadi. Siz ham o'sha qahramonimizga o'xshaysizmi? Bilmadim endi. Kimlar nima edi? Hoshimjon. Hoshimjonga o'xshaysizmi? U bolaga o'xshash uchun bunchalik kitob o'qish shart emas, ozginagina sho'x bo'lsa bo'ldi. Sizchi? Men O'tkir Hoshimovga, daftar hoshiyasidagi bitiklar. Men shim bola. Shim bola. Shim qizmisiz? Yo'q. Prosta o'sha kitob o'qiganimda yaxshi ko'rib, o'qib mazza qilganman. Kinofilmdan ko'ra lekin farqi bormi kitobda? Ayting shuni. Ancha farqi bor. Kitobda ko'proq yozilgan-a? Xullas o'qiganingizda. Sizchi? Alisher Navoiyning Xamsa asari. Kichkina qizcha bo'lib turib xamsa o'qigan ekanlar. Xamsani tushunganmisiz? Asalim rosa qiyin, ba'zi bir so'zlari bor. Xamsani qaysi biri asari? Farhod Tashiriy. Qaysi asarni o'qidingiz? O'tkir Hoshimov. Qaysi birini? Ota mehri. Lekin men shuni o'qimagan ekanman. Mash kitobmi? O'tkir Hoshimov. Daftar hoshiyasidagi bitiklarning ichidagi qissasi juda ham zo'r asar. Mash kitoblarni o'qiganingizda ichingizdan nimalar o'tadi? Shu har xil hozirgi vaqtda shu urush paytlaridagi kitoblarda ham hozirgi paytda bunday bo'lmayotganlari, dunyomiz tinchligi, yaxshiliklar borligi. Kompyuterda ko'p o'ynaydigan, doim onlayn internetda o'yinlar o'ynaydigan yoki multiklar ko'radiganlarga qanaqa maslahat bergan bo'lar? Maslahat berardimki, ko'proq kitob o'qishlarini. Baribir kitob odamni dam oldiradi, to'g'rimi? Ha. Asalim, kichkina bo'lib siz nimalar o'qib keldingiz? Xudoy ber To'xtaboyev Jannatda odamlar kitobini o'qidim. Nima haqida ekan? Jannatda odamlar o'tgan nima? Xudoy ber To'xtaboyev hayotidan olingan bo'ladi. Musiqa ham sizlarni chiroyli yosh kitobxonlarning kayfiyatini ko'taradimi? Siz Selena Dion, Johnny Gaffer, Selena Dionni ozgina xirgoya qilib bersam bo'ladimi? Titanik aytib olaman. Birgalikda xirgoya qilamiz. Mana. Every night in my dreams I see you, I feel you, that is how I know you, go on, near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Hormang! Nima qilyapsizlar? Ko'k sinflaringiz juda chiroyli ekan. Bu nima sinf? Mobil aloqa tizimlari. Nechinchi kurs? Nechinchi kurssizlar? 2-chi kurs mangizda. Dir, siz hammi? Birga. Ustoz, kursdosh. Yoshligida qaysi kasb egasi bo'lmoqchi edingiz? Men o'z futbolchi bo'laman deb niyat qilgan edim. 9 yil Oliy ligada o'ynaganman Paxtakor klubida. Shu taqdir taqozosi bilan. Shu hayot aylanib ketdi shu joyda. Peshana sotdi ekan, sotdamiz endi. Sizning hayotingizdagi eng baxtli kun qaysi kun bo'lgan? Ona bo'lganim. Ona bo'lganingiz qachon bo'ldingiz? O'sha 2 marta ona bo'ldim. Birinchisi 25 mart 2019 yil, ikkinchisi 3 noyabr. Yaqinda. Xormi? Hammalik kitob o'qiydiganlar. Qaraqa. Nechi yoshingizda birinchi kitobingiz o'qigan? 6 yoshimda o'qib keldim. Birinchi o'qigan badiiy kitobingiz? Shim bolalik ko'proq yoqaman. Sen katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Xudo xolisa aytishlik bo'lmoqchiman. Kompyuterda ishlaysiz. Ham kitob o'qib, ham kompyuterda ishlaymisiz? Xudo xolisa shuna. Molodets. Otamga o'xshagan katta odam bo'laman, xudo xolisa. Otingiz kim? Adraslar sunlari. Katta odamman. Ha, katta odamlar. Ular ham katta odam bo'lish uchun ko'p o'qiganmilar? Ha, menga aytdilar, har safar kitob o'qing deydilar. Sizlar o'zi bir kunda necha soatdan vaqtingizni telefonga sarflanadi? Ma'lumot telefon o'ynayman tarsa. O'ynamaysiz, faqat telefonda gaplashish uchun, to'g'rimi? Aloqa vositasi. Sizchi? 2 soat, 3 soat. 2 soat, 3 soat vaqtingiz ketadi. Xo'p, nima qilasiz o'sha paytda? O'rtalar bilan gaplashaman, uy vazifalarini qilishga yordam beradi. Baxtli kuningiz eslang, hayotingizda bo'lgan quvonchli voqea. Adam qaytib kelganlarida. Qayerdan keldilar? Ko'p 2 yilga boshqa shaharga ketdilar, o'shandagi qaytib kelganlardan keyin hamma oilada davrasida yig'ilgandi. Mana sizlarda ham o'tish periodi bo'lganmi? Bar-bir.
Haliyam dedi. Kulgimizi keladi yoki kulgimizi keladi. G'alati bo'ladi har doim. Kulgimiz keladi yoki oyimizni oldilariga borib gaplashsa ham, "Opa, ko'proq gaplashing men bilan" degan. Aynan. Yig'lagisi kelar ekan, kulgisi kelar ekan. Sizda nima bo'lyapti? Men например, uzr so'rayman, lekin bir xillarda xarakterda bor narsa yomon gapirib yuborish mumkin. Ota-onaga keyin ishonchim bir xillarda qolyaptimi, rostini aytinglar. Arasçımısın? Ahır gibi payda, oldu mu ne kımaz? Başına kapaytladı, ona canıylarını az yine kafak koyan payda bolardı. Şunun için keliyle hazır, içiyle de yine etvaliyle. Ay siz uruş mesele, no siz geçin o kadar tüylse, kiyen katto yapır var şeyiz mümkün de. O şuna kapayet bozsa, nama deyişimiz kere? Keçirim, soruş kere. Keçirim, bir kıl payetlerde, yaman yapır var şeyiz mümkün de, bilmem uruş sele, ule yakışı bozsun de uruş şeydi. Lekin bir kıl çümmiydi, çümmi koyan payetleyen boladı. Biz anca mana psikolojik mülakatam kovaldik, bizge fakat mekhar kere, orta ola. Mahtır uruşsa var, siz hem işkigiz kele uğradı, kele uğradı, kub narsı, kitabı okuatken, bu siz hem nabada. Maledeyiz, oğlum kitabı oku. Sen de deyse yeni okur giz geledi. Ne deyse? Selim şekerim, kulak o deyse. Müzikayım ki abiyat ilanı kotar adımı. Arkadaşlar, mazı kıveş tasılı. Ben uzun vakal gibi var ama. Hemen şöyle yok adı. Kopro. Kopro? Fransızca şöyle. Kaysa bari? Dans. Dornir dans. Etamza mı? J'rumus yele jour la nuit. Je danse avec le dans la pluie. Mon souviens-là de l'heure dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Bravo! Horman! Va ko'proq kitob o'qing. Siz nima qaysi fandan dars berasizmi yo? Ha, men dars beraman faqat mana shu yerda. Hozircha shu axborot texnologiya kafedrasida ishlayman. Nima fandan? Ma'lumotlar bazasini boshqarish. Nima deb o'ylaysiz? Insonlarga hozir nima yetishmayapti? Nima ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Kitob o'qishga. Hammani ijtimoiy tarmoq, social mediaga kirib ketgan. Juda yomon ko'raman bu narsani. O'zim ham qattiq shug'ullanaman. 16 ijtimoiy tarmoqda borman, lekin vaqtimni juda ko'pini shuna oladi. Yoshlikda qaysi kasb egasi bo'lmoqchi edingiz? Men futbolchi bo'lmoqchiman. Hozir o'qishni ham so'radi, o'qish ham futbolchi ekan. Yoshlikda hozir ham shunaqa Barsa, Forza Barsa. Forza Barsa. Da, hormang. Kayfiyatingiz nima ko'taradi? Shu bolalarim xursandchiligi. Mashina o'zi baxt ayol kishi uchun. Bu sanchi eng katta. Shularning sog'lig'i, ularning o'zidan ko'payishi. Ana, farzandlardan qancha? 4 qizim bor. Navaralar bor. 5 navaram bor. Ko'zda emasin. Bitta nima ish qilasiz? Oddiy ishchiman. Oddiy ishchi. Mana bolalar bilan baribir siz o'zbek bog'liqsiz deb bolalarni ko'rasiz doim. Bizani hozirgi yoshlarda qanaqa kamchiliklari bor? Nima deb o'ylaysiz? Juda ham boshqacha yoshlarni davrida hozir biz ishlagan. Ha, baribir. Ularni juda ham hozir imkoniyatlari ko'p. Menimcha hammasi kompyuterlar bilan, telefonlar bilan og'radi. O'zini o'zi yana ham ko'tarishga qiziqishadi bolalar. Sizni o'zi musiqa kayfiyatingizga ta'sir qiladimi? Siz ashula aytganingizda juda ham xursand bo'lib ketaman. Tarbiyalab mendek shaddod qaysar qizni ona jonim, ona bo'lib tushundim sizni. Olamdagi eng go'zal ayol. Nigohingiz nur sochar zilol. Xormanglar. Qayerga kelyapsiz, qayerga kelyapsiz? Shu o'zimizni fakultetga ketyapman, Samarqanddan kelyapman. Samarqandda qanaqa kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlar yaxshi, shu faqat qorni kutishyapti-da, endi yangi yil oldi. 2021 yilda qanaqa maqsadlaringiz bor? Endi nasib qilsa, birinchisi o'sha nasib qilsa fevrallarga IELTS topshirmoqchiman, o'shandan yaxshi ball olishim. Birinchi o'rinda. Keyin magistraturaga harakat qilmoqchiman. Qayerga? Koreyaga. Nega aynan Koreyaga? 100%lik grant dasturlari bor. O'shalarga agar IELTS ballim baland bo'lsa, o'shanga olish imkoniyatim ko'proq bo'lgani uchun. Qaraqsiga ham tushasizmi siz? Endi unchalik emas-ku. Endi o'zim xohlagancha, o'zim raqs deb hisoblagan, o'zim biladigan harakatlarni qila olaman. Bo'lsa, hozir men qo'shiq aytib beraman, raqsga tushamiz.
chiroyli raqsga tusharkansiz. Xormang. Bitiruvchisiz? Xudo xolisi inshaalloh. Xo'p, qayerda ishlaymiz? Capital Bank'da. Nechiga bitirgansiz bu o'qishni? Diplom endi olasiz? Diplom endi olamiz, xudo xolisi. Xo'p, nechiga? 4-5. Qaysi fanlarni yaxshiroq bilish kerak? O'sha fizika, matematika va chet tillardan, o'sha iloji bo'lsa angliski. 2021-yildagi katta orzumiz. Svadba. Svadba. To'y qilar ekanmiz, ilohim, hamman to'yga yetkizsan. Xudo xolisa, to'yga yetkazsin, shu to'yga harakat. Baxtsiz uchun nima? Baxtsiz uchun qo'ng'iroq qilayotgan insondek. Shu oilada, oila tinch, xursandchilik bo'lsa, bu yerda hammasi bo'ladi. Qaysi qo'shiq yo? Bulbulman, oh zor chekildi. Bulbulman, oh zor chekib. Olma anorimdan ayrildim. Vat, siz hech qachon ayrilmay olma anorlardan. Xormang. Qaysi fandan dars berasiz? Yo, biz maxsus sirtqi talabasimiz. Talabasiz. Siz hayotingizdagi eng baxtli kun. O'qib yurganimiz, yaxshi ishlab yurganimiz. Qayerda ishlaysiz? Xalqaro tezkor pochtada. Tezkor pochtada ishlaysiz? Yemeysizda. Yemeysizda ishlaysiz. Nima ishda? Sizning ishingiz nimadan iborat? Biz ishimiz hududga kirib keluvchi pochta jo'natmalarini qayta ishlab olmijozlarga yetkazib berish. Nimaga aynan shu aloqa Axborot texnologiya universitetiga topshirdingiz? Sohamiz to'g'ri kelganligi uchun-da. Nechta farzandingiz bor? 4-ta farzandim. 4-ta farzandingiz bor ekan-mi? Qormang. Hayotingizdagi eng baxtli kunlar qaysi kunlar bo'lgan? Eng baxtli kunlar farzandlarimning to'ylari kuni, nevara ko'rgan kunlarim. Qaysi fandan dars berasizlar? Ona til adabiyot maktabda. 6 yildan bir nafaqataman. Mana 5 yil o'tirib, 2 yildan biri yana ishga tushib ketdim. Chunki yo'q, zerikmadim. Kuchim yetadi, bilimim yetadi. Yoshlar bilan ishlashni yaxshi ko'raman, bolalar bilan. Shuning uchun ishga kirib ketdim yana. Shunda necha yildan beri dars beryapsizlar? 40 yildan oshdi o'qituvchilik qilayotganimga. Sizchi? Men 20 yildan beri o'qituvchilik qilaman. 3 xil kasb egasi borki, insonni insonlar bilan shug'ullanadi. Yuristlar, ularning taqdirini hal qilsa, vrachlar, sog'lig'ini hal qilsa, o'qituvchi, inson qalbi injenerlari. Inson qalbiga vaqt kelganda murakkablik bilan, vaqt kelganda ko'ngliga yo'l topib muomalada bo'lish kerak. Xormang. Новым годом вас, с наступающим. Спасибо большое. С кем разговариваете? С другом. А с другом? Как зовут друга? Джахангир. Можете на громкую поставить? Сейчас. Здравствуйте, как вы? Хорошо. С праздником вас наступающим. Спасибо большое. Когда у вас был последний счастливый день? Где вы... Слово счастье, это не такое уж прям. Это момент. Я не могу сказать, что вот этот день был самый счастливый, потому что это просто момент. В каком классе у вас была первая любовь? Я не смогу ответить на этот вопрос, потому что тот же ответ, слово «любовь» для меня еще не очень поздно. Он, наверное, верит во влюбленность. И любовь, и влюбленность – это разные. А создача? У меня первая любовь. А, бринчи мухаббат. Любовь это нечто такое, что заставляет себя делать какие-то глупости, чтобы, ну, хоть как-то приблизиться с этим человеком. Ага. Ну, у меня такого не было. И есть понятие влюбленность и любовь, это все-таки разные вещи. Ёхшлик, да кайс каспегас бол мохшедингес? Стать каким-то космонавтом, скорее всего. Пилотом хотел стать. Пилот, да? Пилот. Сызге кана кошклар ёкады? Песня? Баста, наверное. Кайс кошкана блядь? Этот, Сансара, наверное. Сансара? А это верамас битте? Гитара? Давайте. Хан? Шанчо? Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама. Хормань!